Assalomu alaykum obunachilar. Bizlarda gipki kamin yana bitta obyektimizni ko'rsatib o'tsak, bu Samarqand shahar Qishravda. Bu gipki kamin qumshuvoq bo'lgan devorga qilingan. Bular qumshuvoq bo'lgan devorga g'ishchani ano'sa buni razmeri 0,6 kvadrat bo'ladi, 60 ga 1. 3 mm dan g'ishchasi 3 mm bo'rtib chiqqani. 3 mm dan bo'rtib chiqib turadi. Mana demak, bu Eron g'ish fasonidagi, ha? Shunday. Mana do'stlar. Hozir umumiy necha kvadrat bo'ldi aka? Bu yerda 100 kvadrat, umumiy 100 kvadrat bu. O'z Samarqand bo'yicha buni ham xohlagan joylarga dastavkasini qilib beramiz. Demak, umumiy 100 kvadrat hali ustakamiz ishlari yopishyapti. Shu faqat shu yeri qoldi. Shunday. Mana hozir faqat mana shu yer qoldi. Demak, shoplari bu yoqqa nimadan foydalandingiz? Atkazlarga. Atkozini adnatonnisidan qilib berganmiz. Adnatonni xohladi, adnatonidan qilib berganmiz. Adnatonni yopishtirilgan. Buni xohlasa oq qiladim, xohlaganidan qilib beraveramiz unisini. Undan muammo yo'q, ha? Yo'q, muammo yo'q. 1, 2, 3, 4, 5 ta demak, romka joylarimizga, ya'ni eshik joylarimizga qo'yilgan. Chiroyli chiqibdi, mana ajoyib. Bu qumshuvoqqa tekis devorga yopishtirilganidan, stikloxozda bo'ladiganidan. Bu stikloxozda bu shunaqa anov bo'ladi. Demak, mana shunaqangi bo'ladi. Shunday holatda bo'ladi, stikloxozda bo'ladi. Buni shunday primoy yopishtiravuradi. Katta qilib primoy yopishtiravuradi. Agar qumshuvoq qilinmagan bo'lsa devorlari, termopanelliklar ham bor. Buni ham g'ishcha fason. Ha, g'ishcha fason 4 sm qalinlikda ano'si penoplastda. Buni ham shunday qilib yopishtirib ketaveradi. Buni qilishi undan ham oson. Shuni yopishtiriladi, shof ham bilinmay ketadi. Qayerda olingani bilib bo'lmayapti-ku, mana. Buni keyin zatirkalar beriladi. Mana shu anovi ham kichkina anovlari ham bilinmay ketadi. Umuman bilinmaydi. Yo'q, umuman bilinmasdan ketadi. Mana. Siraziga birdaniga, misol bu tezroq ham bitadi, ha? Buni kvadrati qanchadan aka? Buni 115 ming so'mdan qilib beramiz. 4 sm qalinlikda. 115 ming so'mdan 4 santimetrlik qalinida mana. Zatirkalarini ham birga berib yuboramiz. Shunday devorga yopishtirgandan keyin umuman stik bo'pshin ko'rinmaydi. 4 sm qalin. Bu ham moshinligi ham buni ham xilma-xil rangidan chiqarib xohlagan rangidan chiqarib beramiz. Shunday birga bir tushadi. Umuman zazorsiz birga bir tushib kelaveradi. Zazor bo'lib qolib, ana u bo'lish yo'q bunda. Boya bu tomoniga qo'ygandik, endagida bu tomoniga mana. Zazorsiz shunday tushib kelaveradi. Birga bir tushib keladi. Umuman muammo yo'q. Yo'q. Uni ham zatirkalarni beramiz. Zatirka berilgandan keyin qayerda ulangan joyini bilmay qoladi. Bular tekis devorlarga, bu arzonroq variantda. Buni narxi qancha? Buni hozir 85 mingdan qilib beryapmiz. Agar bu hozir 3 mm qalinlikda, mana g'ishchamiz 3 mm. Buni 2 mm qilib berishimiz ham mumkin. U 75 mingdan qilib beramiz. Ya'ni ham arzonroq bo'laveradi. Bu 3 mm qalinlikda qalin. 2 mm qilib bersak 1 mm farq o'ynaydi. Unga 75 ming so'mdan qilib beramiz. Hozir demak, mana shu hovlimizga to'liq mana shunday yopishtirildi, ichkari qismlariga mana. Mana do'stlar. Vafshi chiroyli chiqibdi, ajoyib chiqibdi. Gipka kamin akalar, bu aslida gipka kamin mana Eron g'ishlari fasonida chiqqan, mana. Xohlaganlaringizcha xohlagan xilidan chiqarib beraveradi. Agar yana gipki kamin bor, mana bunaqa adnatonni variantida, ana u quyilmagan, mana atkozga urilgan-ku. Shunaqa anosi bor, xohlagan rangida, shaklini chiqarib beriladi, u gipki kamin. 2 qavatlik deyilmaydi, bu 1 qavatlik deyiladi. Buni 60 ming so'mdan qilib beramiz. 60 ming so'm. Ha. Bunaqani kombinatsiya qilib ustalarimiz serban berishi mumkin. Har xil qilib kombinatsiya qilib. Bu ham tekis devorlarga, qumshuvoq bo'lgan devorlarga bo'ladi. Zatirka bo'lgan. Ha, zatirka bo'lgan tekis devorlarga. Bunisi ham mana bu. Faqat termopanel bitta mana bu xohlagan devorga. Devor tanlamaydi bu. Demak, shuvoq qilmasdan, paxsani ustidan, g'isht ustidan bemalol bosib birdaniga yopishtirib ketaveradi.
Bu ana shunday holatda boriladi. Tayyor holatda boradi. Ana shunday tayyor holatda boradi. Hammasi shunaqa holatda boradi, olib borib yopishtiradi. Buni uyda egasi ham yopishtirsa bo'ladi. Bemalol uyda egasi ham qiladi. Mana shu yerda ham uyda egasi o'zi qilgan. O'zlari qilgan. Qo'yillik. Uylarni o'zlari qilganlar. Zo'r chiqdi mana akalar. Agarda shu aka bu o'zi tayyor narsa ekanda, qarang mana shuni bitta nolini olaversak, bu yog'i kishi shunday. Siraziga ketaveradi. Bu kishi buni ham xohlagan odam qila oladi. Termopanelni ham xohlagan odam yopishtira oladi buni. Qiyin joyi yo'q buni. Bu bitta birinchi qatorini olsa, keyin qolgani ustma-ust qilib o'zi ketaveradi. Bunisi bir-biriga kiydirib ketaveradi. muammo yo'q. Yo'q, oson narsa bu. Qiyin joyi yo'q. Demak, firsachilarni ham chiqarib beraveramiz. Hammasini chiqarib beramiz. Atkazga desa, atkazga ham to'g'rilib beramiz. To'g'rilib beramiz. Unisidan muammo yo'q. Sokiliga ham qilib beramiz. Hammasiga sokolga xohlagan, bunda edi oldindan bor edi, kafillari bor edi. Shuning uchun u sokolga ham xohlagan rangiga muammo yo'q, puliga ham o'ynalmaydi, farq o'ynamaydi puliga. Demak, 85 ming so'm, 60 ming so'mlik varianti bor. Bunimiz 115 ming so'm. 115 ming, lekin yana savdosi bor, aka. Xudo xolasa kelishtirib beramiz. Dastavkalari bor. Bor. Bu 4 sm qalinlikda. 2-3 shunaqalarni ham qilib beraveramizmi? Qilib beramiz, lekin mana 4 sm baquvvat narsa chiqib keladi. Baquvvat bo'ladi, siraziga aka joylashib ketaveradi-da. Ham baquvvat bo'ladi, ham rezultatni yomon cho'tki ko'rsatib beradi. Aka, misol qarang, qish fasliga borib, uyimizga bir mahal pechka yoqsak bo'laveradi. Bo'ladi, Mana uni uy tashqi safardan qilasiz-ku, tashqaridan buni qilganingizdan keyin uyingizni devorni ushlasangiz agar uy haroratida turadi devor. Sovib ketmaydi-da, chunki sovuqlikda bu o'tkazmagandan keyin devoringiz issiq turadi. Issiq turgandan keyin uyingiz o'zi avtomatik uyingiz issiq bo'lib turadi. Issiq tashqariga chiqmaydi. Devoringiz issiqqina bo'lib turadi. Bir xil anavda qishda shunday devorni ushlasangiz agar sovuq bo'lib turadi. Bu narsa o'sha devor tashqi tarafdan sovumagandan keyin ichkari taraf hech qachon sovib ketmaydi. Yozda salqin bo'lib turadi. Yozda salqin bo'lib turadi. Qishda issiqqina bo'lib turadi. Xuddi xolodilnikka o'xshagan, termosga o'xshagan narsa-da. Bu narsa o'zi xolodilniklarga, mana bu katta xolodilniklar ham xuddi shu narsadan qiladi. Albatta. Bu ham xuddi shunaqa narsa. Endi o'zimiz xalqimiz bu narsani o'zi bilib qoldi, qandayligini. Biz endi ko'rsatib, obyektni ko'rsatib, buni narx-navosi bilan bir tanishtiray degan maqsadda mana video qilyapmiz. Xohlagan rangini, xohlagan joyga dastavka qilib beramiz. Samarqand bo'yicha bepul dastavkalarimiz. Muammo yo'q. Muammo yo'q. Xudo xolasa chiroyli qilib unisini beramiz. Keyin bu narsa bilan kim qiziqayotgan bo'lsa, shogird tushmoqchi bo'lsa agar, termopanelni ham hammasini, bunisini ham gipki kaminni ham o'rgatib qo'yamiz. Bemalol qo'ng'iroq qilib mana o'qisa bo'ladi. Buni ham apparaturalarini hamma nima kerak taxlab ham beramiz. Tayyor qilib, usto qilib jo'natib yuboramiz. Muammo yo'q. Yo'q. Shu uyimda keladi, uyimda qancha xohlasa o'rganadi, 3 kunmi, 1 oymi, men o'rgandim desa ketadi. Men nima yesam, u ham shu narsani yeydi. Hamma sharoitini qilib beramiz. Turib, o'rganib, usto bo'lib ketadi. Malades. Mana akamiz aytayaptiki, xohlagancha vaqt foydalanish mumkin. Bemalol. Bo'ldi, men usto bo'ldim. Bo'ldi. Ruxsat bitta fotiha bering desa bo'ldi. Shunday. Shu yoqqa chiqib ketaveradi. O'rgandim, zo'r bo'ldi, eplay olaman desa, endi yana bitta gap aka, hozir mana buni o'rganishga keldi, aka. Siz qarang, buni ham hattoki termotravitni uni ham o'rgatamiz. Sizda qanaqangi misol o'rgangan ishlaringiz bo'lsa, hammasini o'rgatasiz. Hammasini. Hatto chenta dedim. Nima kerak? Hamma ba'zani shunday olamiz, berib qo'yamiz. Muammo yo'q. Hammasini o'rgatib, noldan o'rgatib, taxlab, ish qurollarini taxlab jo'natib yuboramiz. Nima kerak, qayerdan nimasini oladi, hammasini beramiz. Nima baza bor bizda beramiz. Hech nimani olib qolish yo'q. Umuman muammo yo'q. Yo'q. Chiroyli qilib o'rgatib, jo'natib yuboramiz. Do'stlar, obunachilar, agarda sizlarga ham shunaqangi ish kerak bo'ladigan bo'lsa, albatta shogird tushmoqchimisiz, mana shu uylaringizni shunaqangi chiroyli qildirmoqchimisiz, ekranda raqamlarga bemalol murojaat qilamiz. Temur akamiz sizlarning xizmatlaringizda. Temur aka, ishingizga omad, charchash. Rahmat. Sog' bo'linglar. Sog' bo'ling.